Biruni tumanida madaniyat va san'at xodimlari kuni keng miqyosda nishonlandi. Geldigilar xomiz shu haqda. 2022-yilning 15-aprelda O'zbekistonda madaniyat va san'at xodimlari kuni keng nishonlanishi belgilangan edi. Sana munosabati bilan kuni kecha Qoraqalpog'iston Respublikasi Biruniy tumanidagi muhtasham saroyda madaniyat va san'at xodimlari kuni keng nishonlandi. Tadbirda madaniyat va san'at sohasini rivojlantirish, o'zbek milliy madaniyati va san'atiga munosib hissa qo'shayotgan, shogirdlar chiqarayotgan san'at va madaniyat xodimlari ishtirok qildi. Shuningdek, Biruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev bir guruh soha fidoilarini munosib taqdirladi. Ma'lumot o'rnida 15-aprel kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi tomonidan Biruniy tumani madaniyat saroyi direktori Botir Allakov faxriy yorliq bilan taqdirlandi. Avvalambor bu bayramni nishonlashimizda, bu bayramni belgilanishida sababchi bo'lgan muhtaram prezidentimizga qolaversa mana shu madaniyat vazirligiga alohida o'z nomimdan qolaversa mana shu mehnat jamoasi deganimizda o'zimizni madaniyat xodimlari, butun san'atkorlar, ahli san'atkorlar nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiraman. Mana 2 yildirki bu 15-aprelni biz uchun prezidentimiz bayram qilib belgilab berdi. Biz bundan qanday xursand bo'lganimizni bir ta'riflashga tilimiz ojiz. Barcha san'atkorlar juda ham xursand bo'ldi. Yillar davomida har bitta sohadagi har bitta kasb egalarini bayramlarini nishonlab doimo madaniyat xodimlari xizmatda bo'lishadi, lekin alohida madaniyat xodimlari uchun ajratilgan bayram kunini o'zi yo'q edi. Buning uchun hali aytib o'tganimdek muhtaram prezidentimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Qolaversa mana bugun Biruniy tumanimizda ham madaniyat va san'at sohasida ancha rivojlanishlar, qanchadan qancha yutuqlar o'ziga yarasha bo'lyapti. Yosh san'atkorlarimiz ichida elimizga, yurtimizga nafaqat O'zbekistonda balki butun O'rta Osiyoda, butun dunyoga mashhur bo'lgan qo'shiqlar yaratayotgan san'atkorlarimiz yetishib chiqyapti. Biz bundan faxrlanamiz, doimo mamnun bo'lamiz. Mana bugun Biruniy tumanida madaniyat va san'at xodimlari uchun tuman hokimligi nomidan ajoyib bir piyola choy ustida madaniyat xodimlari bayramingiz muborak shiorasida bir ajoyib bir kecha tashkil qilinib, haqiqiy tantana bo'lyapti. Buning uchun tuman hokimligiga ham alohida o'z minnatdorchiligimni butun madaniyat xodimlari nomidan bildirib qolaman. Doimo yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bizning vatanimizga mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar yarashadi. Bayram dasturi so'ngida san'atkorlar, xonanda va sozandalarning kuy-qo'shiqlari yig'ilganlarning havolasiga tuhfa qilindi.